Assalomu alaykum. Nimaga mana ko'rib turgan nimalarga? Kasbim vrachman. O'zim chunki oldingi maktab bilimlari bu narsalarni bizga bermagan. Foyda bo'lsa bo'layapti, lekin zarar qilganmiz, xudoga shukr. Ozgina krizislar, nimaga pul muammolar bo'lganda ozgina qiyinchiliklar tug'ila boshladi menda. Pul ozroq ko'payganda xodimlarni qo'llab-quvvatlash va ularning motivatsiyasi va shu YouTube'dan 1 2 3 4 ta videolarni ko'rgandan keyin biz o'zimizga shu yerga kelib o'qish hissi paydo bo'ldi-da, shu yerga kelib biz o'qib tugatyapmiz. Instagramdan videolar ko'rdimdagini menga ma'qul yo'nalish mana shu. Shu odamdan juyali maslahat olsam bo'ladi degan maqsad bilan bu yerga keldim. Birinchi darsim men uchun sinov sifatida chaqirishdi va darsda shunaqa ko'p ma'lumotlar olganim uchun qiziqib qoldim va to'lov qilib qolgan darslarga ham yozildim. Pulni topish oson ekan, uni boshqarish qiyin ekan, o'shani tushunib yetdik. Birdan tushundimki, bu menga shu narsa kerakligini. To'lov ustida ishlaydigan ukalarimga ham tavsiya qilgan bo'lar edim. Biznesga pul tikaveramiz, tikaveramiz. Hisob-kitobini olib bormaymiz. Keyin o'sha formula, bu kishi bergan formula asosida hisob-kitoblarni olib borgandan keyin asosan o'sha jamg'armalar paydo bo'lishni boshladi. Qamrov shunchalik kengki, bu faqat bitta ishxona yo tashkilot yoki o'zini moliyaviy tomoni emas, butun hayotni qamrov oladi. Men anglagan narsam shu bo'ldi. Bir qorong'i joyda tumanda yurganda yurgan ekanman. Mana shuni his qildim-da hozir. Va mana shu kurs sabab bitta franshizani sotib oldim va inshaalloh uni amalga oshirish arafasidamiz. Qoidalarga amal qilib moliyaviy mustaqil bo'lsa bo'lar ekan. Bu faoliyatim davomida bu topgan ishlarim hammasi bu bilimdan olgandan keyin nolga tengligini bildim. 10 yilda yoki masalan mening yoshimga yetgungacha 20 ming dollar yoki 25 ming dollarlik pensiyaga chiqardim. U moliyaviy erkin bo'ladi. Endi unga hech qanday dunyoning hamma davlatlarida eshik ochiq.